Ассаламу алейкум, эфирда Тау Маслахат Тижорат дастуры. Дастурымыз аркылы біз дайыма табиет шифобахш ва милайф махсулот хақидаги фикрларни эътиборингизга тақдим этиб келмоқдамиз. Ва бугунги кунда докторка саломатлик марказига сиз томондан бўғим оғриқлари билан саволлар жуда кўп марта йўлланганлиги сабабли биз айнан ушбу саволлар билан олий тоифали шифокор ва милайф мутахассиси Нигора опа Исмоиловага мурожаат этамиз. Ассаламу алейкум Нигора опа, студиямизга хуш келибсиз. Бўғим оғриқлари nimadan kelib chiqadi o'zi bemorlarda? Asosan shu bo'g'im og'riqlarini kelib chiqadigan sabablaridan birinchisi bu autoimmun kasallik, revmatizm kabi har xil travmalar, degenerativ o'zgarishlar, misol uchun yosh o'tgan sari shu tog'ay to'qimalari yemirilishi, osteoporoz, kalsiy yetishmovchilik va har xil mineralli yetishmovchilikdan kelib chiqqan suyaklarning mo'rtligi, irsiy holatlar omillar va tashqi muhit, misol uchun zax sharoitida ishlayotgan insonlarda ko'p uchraydi va kam yoki ko'p harakatlanishdan ham paydo bo'lishi mumkin. Yevropa qaysi kasalliklarda bo'g'im og'riqlari kuzatiladi? Bo'g'im og'riqlari bilan ko'proq osteoxondroz kasalligi, bu umurtqa pog'onani degenerativ distrofik o'zgarishlar, artrit, poliartrit, mayda bo'g'imlarni yallig'lanishi, osteoartroz, bu degenerativ ko'proq tizza bo'g'imlarida tog'ay yemirilishdan kelib chiqqan holatlar va ular ham harakat chegaralanishiga, oyoqdagi bo'g'imlanishiga shikoyat qilishadi. Yevropa doktorka salomatlik markaziga aynan bo'g'im og'riqlari bilan bezovta bo'layotgan insonlarning xonadonlariga biz tashrif buyurganmiz. Sababi ular Laminolife mahsulotini iste'mol qilib kelishmoqda. Keling, lavhani birga tomosha qilamiz va mavzuni keyin siz bilan birga davom ettiramiz. Xolajon, siz bizni hozir yurib kutib olyapsiz, ammo bizga murojaat qilganingizda hatto bel og'rig'i sizni yurmaslikkacha olib kelgan ekan, to'g'rimi? Mahsulotni iste'mol qilganingiz qanaqa ta'sir qildi? Ikki asr turmayapdim, qo'zg'alib bilmay. Shu dorini ichib, surtib, kam-kam asta-asta tiklanib boshladim. Xudoga shukr, endi hozir yuribman, ballar uylarga borib kelaman asta. Yaqinda shunday ballar chiqargan ballarim. Yuribman, xudoga shukr. Hozir endi sizni bel og'rig'i umuman bezovta qilmayapti. Yo'q, endi bir balam ham oldirdi shuni. Shu dorida ichib o'tiribdi. Farzandingizni qanday kasallik bezovta qilyapti? Shu bel og'riydi. Ularga ham o'zingizga yaxshi ta'sir ko'rsatganini sezganingiz uchun tavsiya qildingiz, to'g'rimi? Ha, shu meni yurib ketganim, ulam qiziqib, ulam oldirib, netib o'tiribdi. Iste'mol qilgandan keyin oyoqqa turdim, yaxshilashdim, hamma yerim og'riqlarga ta'sir etdi. Agar sizni bel og'rig'i bezovta qilayotgan bo'lsa va siz ham xolamdek chaqqon yugurib ketishni xohlasangiz, hoziroq 71 kodi bilan 203-8777 raqamiga qo'ng'iroq qiling va Laminolife mahsulotiga buyurtma bering. Mahsulotni yetkazib berish mutlaqo bepul va siz bilan doimiy ravishda malakali mutaxassislarimiz bog'lanib nazorat qilib borishadi iste'mol qilishingizni. Xolajon, sizga ham doim mutaxassislarimiz qo'ng'iroq qilishadi, nazorat qilishadi, ichib borishingizni. Hozir Laminolife kompaniyasidan minnatdormiz siz? Ko'nglingiz to'ldimi? Minnatdorman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, shunday deb kelibsizlarina qarab bizlarga. Eng muhimi e'tibor, doimo e'tiborimizdasiz. E'tiborni o'zidan ham inson tuzalib. Yevropa, hozir lavhani birga kuzatdik. Haqiqatan ham Laminolife mahsuloti juda ham yaxshi ijobiy ta'sir ko'rsatayotganini o'zlari ham aytib o'tishdi. Umuman mahsulot tarkibi nimalardan iborat? Laminari Uzoq Sharqdagi dengiz suvlaridan va dengiz jonzoti tripankdan tayyorlangan mahsulotimizda shu bo'g'imlar og'rig'ini bartaraf qiluvchi hamma narsa mavjud. 40dan oshuv mikro-makroelementlar, vitaminlar, oqsillar shu tog'aylarni tiklanishda samarali ta'sir ko'rsatadi va bo'g'imlar og'rig'i bilan bemorlarimizga men tavsiya qilaman. Mutaxassisimiz tavsiya etayotgan Laminolife mahsulotiga siz hoziroq 71 kodi bilan 203-8777 raqamiga qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin. Buyurtmani yetkazib berish esa O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul hamda siz Laminolife mahsulotini qabul qilib olganingizdan so'ng siz bilan albatta malakali mutaxassislarimiz bog'lanishadi. Siz Laminolife mahsulotini iste'mol qilishingizni doimiy nazorat qilib borishadi. Bizda esa barcha tibbiy maslahatlar bepul. Tibbiy maslahat dasturi orqali biz sizga tabiiy shifobaxsh Laminolife mahsulot haqidagi fikrlarni e'tiboringizga taqdim etib boryapmiz. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tibbiy maslahatda ko'rishguncha.